Assalomu alaykum do'stlar, kanal obunachilari. Albatta video boshlanishidan oldin like va obuna bo'lish tugunchasini bosib qo'ying. Hozirda videomizni obuna bo'lmasdan ko'rayotganlar soni 87% to'g'ri kelibdi. Bu loy degani. Albatta video to'xtatib, like va obuna bo'lish tugunchasini bosib qo'ying. Hammaga omad. Do'stlar, bugun sizlarga qanday qilib PR kashalyuk ochishni va u PR kashalyuk bilan qanday qilib ishlashlarni to'liq o'rgatmoqchiman. Albatta, pullarni PR kashalyukka tushiramiz bundan buyog'iga va u pullarni qayerdan sarmoya topishlarini esa mana shu video bilan birgalikda joylaganman. Mana shu videoni oldida sarmoya pul ishlashni ham to'liq ko'rsatib qo'ygan bo'laman, ya'ni rubl va dollarda. Xo'p, ochayotganingizda bu programmani yuklab olib, открыть, создать аккаунт esa va mana shu holat chiqadi. Xohlasanglar buni o'qinglar, xohlasanglar o'qimanglar. Va согласияni bosishingiz kerak bo'ladi va согласияni bosganingizdan keyin ozgina загрузка bo'ladi va sizlarga captcha nimasi chiqib tekshiruv chiqadi va u yerda sizlar aytilgan rasmda nimalar borligini tanlashda kerak, ya'ni rasmda misol uchun bizda svetofor dedi, biz svetoforlar tanlashimiz kerak va podvertik tugmachasini bosishimiz kerak bo'ladi. Xo'p, bizda avtomatik hech qanaqa elektron pochta va raqamlar so'ramaydi, telefon raqamlar avtomatik ochiladi, juda ham oson va bu yerda biz screenshot qo'lishda kerak bo'ladi, chunki keyinchalik kerak bo'lishi mumkin. Va podvertik tugmachasini bosishimiz kerak bo'ladi. Ko'rib turganlaringiz sizga sekretni kod va parollaringizni berdi. Bu yerda bu programmaga kirishingiz uchun parol qo'yishingiz kerak. Biz 4 ta bir qo'yib qo'ydik. Xohlasangiz otpechatkani qo'yib qo'yinglar, xohlasangiz qo'ymanglar, propisi shakl o'tamiz va ko'rib turganlaringizda bizga uje har xil yo'nalish bo'yicha xohlagan kriptovalyutangiz bo'yicha va dollar va oddiy valyuta bo'yicha ham pullarni mana shunga elektron tarzda tushirishingiz mumkin. Va bu Payeer kashalyukdan o'zimizda plastik kartamizga so'mdan ham pul chiqarib olishimiz mumkin albatta. Xo'p, ko'rib turganlar bitcoinlar haqida, ya'ni kriptovalyutalar haqida ma'lumot ham berib turadi, ya'ni necha pulga chiqdi, necha pul tushdi. Va bu yerda sizlar o'zingizlar telefon raqamlariga va Gmail'larga ulab qo'yishingiz mumkin va pul tushiradigan paytda mana shu kerak bo'ladi. Va do'stlar, shu boy ko'rsatib turgan joyimdan rubl va dollarlarda ssilkalarini alohida olib va qanaqa qilib pul solishlarda aynan ana shu videolarimda ham aytib o'taman.